Assalomu alaykum. Efirda poytaxt informatsion dasturi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev amaliy tashrif bilan Qozog'iston Respublikasida bo'lib turibdi. Xabaringiz bor, kecha Ostona shahrida Osiyoda hamkorlik va ishonch choralari bo'yicha kengashning navbatdagi sammiti bo'lib o'tdi. Bugun Qozog'iston poytaxtida yana bir nufuzli anjuman. Mustaqil davlatlar hamdo'stligi davlat rahbarlari kengashining navbatdagi majlisi o'tkazildi. Sammitda O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev ishtirok etdi. Qozog'iston Respublikasi prezidenti Qasim-Jomart To'qayev raisligida bo'lib o'tgan sammit ishida shuningdek Ozarbayjon, Armaniston, Belarus, Qirg'iziston, Rossiya Federatsiyasi, Tojikiston, Turkmaniston yetakchilari, Mustaqil davlatlar hamdo'stligi ijroiya qo'mitasi raisi, ijrochi kotibi qatnashdi. Kun tartibiga muvofiq delegatsiyalar rahbarlari tashkilot doirasidagi ko'p tomonlama hamkorlikni rivojlantirish va bu borada erishilgan natijalar yuzasidan fikr almashdilar. Siyosiy, savdo-iqtisodiy va madaniy-gumanitar sohalardagi hamkorlikni yanada kengaytirish masalalarini ko'rib chiqdilar. Davlatimiz rahbari o'z nutqida mustaqil davlatlar hamdo'stligi doirasidagi sheriklikni mustahkamlashning muhim yo'nalishlari yuzasidan o'z nuqtai nazarini bayon qildi. Ta'kidlanganidek, jahondagi murakkab vaziyat, kuchayib borayotgan keskinlik va strategik mavhumlik, barqaror taraqqiyotni ta'minlash borasidagi sa'y harakatlarni birlashtirish va mustaqil davlatlar hamdo'stligi maydonidan maksimal darajada samarali foydalanishni taqozo etmoqda. Hamdo'stlik mamlakatlarida izchil iqtisodiy o'sishni ta'minlash muhimligi qayd etildi. Majlisda yetakchilar mustaqil davlatlar hamdo'stligi doirasida erishilgan kelishuvlarni amalga oshirish va muhim hamkorlik loyihalarini ilgari surish yuzasidan fikr almashdi. Sammit natijalari bo'yicha ko'p tomonlama hamkorlikning turli sohalariga oid qator muhim hujjatlar qabul qilindi. Tafsilotlar bilan keyingi dasturlarimizda tanishtirib boramiz. Turkiy davlatlar tashkiloti makoni, savdo-iqtisodiy kooperatsiya va transport-logistik o'zaro bog'liqlikni rivojlantirish istiqbollari. Toshkentda tashkilotga a'zo va kuzatuvchi mamlakatlarning tashqi siyosiy tadqiqotlar rasmiy markazlari tomonidan shu mavzudagi yig'ilish tashkil etildi. Mamlakatimizda ilk bor tashkil etilgan ushbu uchrashuvda Ozarbayjon, Qozog'iston, Qirg'iziston, O'zbekiston, Turkiya hamda Vengriyadan yetakchi tahliliy markazlar mutaxassislari ishtirok etishdi. Forumda Strategik va mintaqalararo tadqiqotlar instituti direktori Turkiy davlatlar tashkilotiga a'zo mamlakatlar o'rtasidagi savdo-iqtisodiy hamkorlik, transport-kommunikatsiya aloqalarini rivojlantirish va o'zaro sheriklikni faollashtirishda tadbirning ahamiyati yuqori ekanini ta'kidladi. Shundan so'ng dasturga ko'ra Turkiy davlatlar tashkilotiga a'zo mamlakatlar tahliliy markazlari o'rtasida o'zaro anglashuv memorandumi imzolandi. Ushbu hujjat turli sohalarda hamkorlikni faollashtirish mexanizmini ishlab chiqish, tuzilma faoliyatini takomillashtirishga xizmat qilishi bilan ahamiyatli. Katta salohiyat va istiqbolga ega tashkilotimiz uzoq muddatli strategik vazifalarga ega bo'lgan to'laqonli mintaqaviy hamkorlik mexanizmiga aylandi. Bugungi tadbirning yana bir dolzarb ahamiyati shundaki, shu yilning 11 noyabrda Samarqandda rejalashtirilgan ilk sammiti oldidan o'tkazilayotganligidandir. Bugungi umumiy maqsadimiz madaniy va gumanitar aloqalarimizni yanada rivoj toptirishdan iborat. Samarqand sammiti hamkorligimizni yangi pog'onaga olib chiqish uchun mustahkam yangi poydevor yaratadi. First of all, bugungi forumda Vengriya kuzatuvchi davlat bo'lib ishtirok etmoqda. Bu galgi yig'ilish ham tashkilotning kelajakdagi rivojlanish istiqbollarini belgilab berishda muhim o'rin tutadi. Chunki tashkilotni rivojlantirish yo'nalishlari haqida tahlil markazlari, ekspertlar ilmiy baho bergan holda muammolarini o'rganib, yangi rejalar tuzishda yordam beradilar. Biz forumdagi ishtirokdan manfaatdormiz va mamnunmiz. Shuningdek, forum davomida Turkiy davlatlar tashkiloti mamlakatlarining energetika qishloq xo'jaligi bo'yicha hamkorlik yo'nalishlari, viza masalalari xususida so'z bordi. Nargiza Yusupova, Mirsulton Oripov, poytaxt. Prognozlashtirish va makroiqtisodiy tadqiqotlar institutida yangi O'zbekiston iqtisodiyoti, ustuvor yo'nalishlar va istiqbollar mavzusida anjuman bo'lib o'tdi. Bu yil 14 marta o'tkazilayotgan forum yangi O'zbekiston iqtisodiyoti, ustuvor yo'nalishlar va istiqbollar mavzusida bo'ldi. Unda Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki, Jahon banki, xalqaro hamkorlik bo'yicha Germaniya jamiyati, Fransiya taraqqiyot agentligining Markaziy Osiyodagi vakolatxonasi, AQShdagi Miami universiteti mutaxassislari ishtirok etib ma'ruza qilishdi. Forum doirasida makroiqtisodiy barqarorlikni ta'minlash, iqtisodiyotning real sektorini rivojlantirish, yashil iqtisodiyotga o'tishning samarali yo'llari, transformatsiya davrida ijtimoiy soha va inson kapitalini rivojlantirish
rivojlantirishning ustuvor yo'nalishlari, hududlarni kompleks rivojlantirishning zaxiralari va imkoniyatlari muhokama qilindi. O'zbekiston uchun yangi risklarni hisobga olgan holda o'sha chet ellik jahon bozorida jozibador bo'lish uchun yangi strategiyani ishlab chiqish zarur. Buning uchun mahalliy va xorijiy ekspertlar birgalikda fikr almashishmoqda, o'sha makroiqtisodiy diagnostikani olib borishmoqda va yaqin kelajakdagi iqtisodiy istiqbollar to'g'risida gaplashishmoqda. Ma'ruzachilar o'z chiqishlarida 2022-2026 yillarga mo'ljallangan yangi O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasi doirasida mamlakat oldiga qo'yilgan ustuvor maqsadlarga erishish imkoniyatini ochib berdi. Unga ko'ra mamlakatning iqtisodiy rivojlanishida ta'limning roli, inson kapitalida gender jihatlari, to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalar uchun mamlakat jozibadorligini oshirish, shuningdek O'zbekistonda elektr energetika tizimini transformatsiya qilishning ehtimol tutilgan yo'nalishlarga alohida e'tibor qaratildi. Hozirgi kunda tadqiqotlarning ahamiyati o'ta muhim, chunki oldingilar o'rganib ketgan narsa hozirgi yetarli bo'lmayapti, chunki jamiyat, dunyo tez o'zgaryapti. Bu esa o'z navbatida yangi tadqiqotlarni o'tkazishga talab hosil qilyapti. Shuning uchun bunday forumlarni tashkil qilish, ularni tez-tez o'tkazish, olimlarni bir joyga yig'ish hozirgi kunda juda foydali natijalarni olib kelishi mumkin. Forum yakunlariga ko'ra tahlillar xulosalari umumlashtirilib, tashkilot va idoralarga amaliyotda foydalanish uchun taqdim qilinadi. Mahfuza Muxtorova, Aziz Rahimboyev, poytaxt. Davom etamiz. Toshkentda xonadonlarga kalit tanlash yo'li bilan kirib, bir nechta o'g'irliklarni sodir etgan 2 nafar shaxs Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tezkor qidiruv xizmat xodimlari tomonidan qo'lga olindi. Tafsilotlar hozirgi lavhada. 2022-yilning 6-sentyabr kuni Yunusobod tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi navbatchilik qismiga xonadon egalaridan biri murojaat qilib, uyiga o'g'ri tushganligi, pul va qimmatbaho buyumlari yo'qolganligi haqida xabar beradi. Shu zahoti tezkor qidiruv xizmati xodimlari tomonidan maxsus tadbirlar o'tkazilib, jinoyatni sodir etgan kimsalar shaxsiga aniqlik kiritildi va ishi qizidan ushlandi. Tadbir davomida Artyom ismli shaxs Yunusobod tumani hududida xonadonlarga kalit tanlash yo'li bilan g'ayriqonuniy ravishda kirib, har xil turdagi tilla, taqinchoqlar buyumlarini o'g'irlayotgan vaqtda tezkor xizmat xodimlari tomonidan ashyoviy dalillar bilan qo'lga olingan. Surishtiruv jarayonida Artyom tomonidan Toshkent shahrining yana bir nechta tumanlarida ham o'g'irlik jinoyatlari sodir etganligi aniqlandi. Hozirda to'plangan hujjatlar qonuniy qaror qabul qilishlik uchun tergov boshqarmasiga taqdim etilgan. Dastlabki surishtiruv ishlari davomida ularning xuddi shu kabi yana boshqa jinoyatlarda ham qo'li borligi aniqlandi. Jumladan, bu 2 nafar shaxs kalit tanlash yo'li bilan Toshkent shahri hududida 10 ziyod xonadonga kirib, o'g'irlik qilgan. Bir necha holatlarda guvohlarning ko'rsatmalari, olingan daliliy ashyolar va bir nechta boshqa faktlar buni tasdiqlagan. Dastlab qaysi eshik qanday qulfda ekanligini o'rganib chiqardik. Keyin uyda hech kim yo'qligini poylardik. Kuzatuv kameralariga tushib qolmaslikka harakat qilganmiz. E'tibor bering, bu 2 fuqaro sodir etgan jinoyati uchun bundan avval ham bir necha bor jazoni o'tab chiqqan. To'g'ri yo'lga kirib, xulosa chiqarish o'rniga yana jinoyat ko'chasiga kirgan. Ular oxirgi marta kirgan xonadondan narxi 250 AQSh dollariga teng noutbuk, qiymati 100 dollarlik fotoapparat, bir juft 150 dollarga teng tilla zanjirlarni o'g'irlab, voqea joyidan yashiringanlar. Hozirda mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-moddasi 3-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Fuqarolarga nisbatan qamoq tarzidagi ehtiyot chorasi tanlangan. Tergov harakatlari davom etmoqda. Xalqimiz o'z uyini o'zing asra deb bilmaydigan. Shunday ekan, yuqoridagi kabi holatlarning yuz bermasligi, uyingiz va shaxsiy mulkingizni muhofaza qilish uchun Milliy gvardiyaning qo'riqlash xizmatiga ulanishingizni tavsiya etamiz. Shu bilan birga, ko'cha-kuyda, uylar atrofida notanish kimsalarning bemaqsad yurganini ko'rsangiz, darhol 102 raqamiga qo'ng'iroq qiling. O'g'irlik qilgan bu shaxslar endi sud oldida javob beradi. Navbatdagi lavhada yana bir jinoyat haqida so'z boradi. Ya'ni bundan 19 yil avval Yunusobod tumanida yashovchi ayol shar'iy nikohdan o'tib birga yashab kelgan erkakning umriga zomin bo'lib qochib ketgan edi. Ammo ayol 19 yildan so'ng Qozog'istonda qo'lga olindi va sud oldida javob bermoqda. Jinoyat ishlari bo'yicha Yunusobod tumani sudida ko'rib chiqilgan mazkur ish Gulijon Noraliyeva lavhasida.
Qasdan odam o'ldirish jinoyatini sodir etganlikda ayblanayotgan mana bu ayol 60 yoshda. Birinchi turmushi o'xshamagan ayol qasdan sodir etgan jinoyatining qurboni bo'lgan erkak bilan shar'iy nikohda yashab kelishgan. Bir nafar qiz farzandi bo'lgan oilaning har ikkala vakili ham oliy ma'lumotli. O'qituvchilikdan o'z xohishi bilan ketib, ma'lum vaqt tadbirkorlik qilgan er keyinchalik ichkilikka beriladi. Jinoyat sodir etilgan kun ham u ichkilik ta'sirida bo'lgan. Erim doim spirtli ichimlik ichardi. Janjal qilishini, meni urib do'pposlashini hamma qo'shnilar bilardi. 2003-yil 2-aprel kuni soat 8:30larda erim men yotgan xonaga kirib keldi. Hech qanday sababsiz haqoratlab, duch kelgan joyimga urib, aroq uchun pul talab qildi. Qo'li bilan tomog'imdan bo'g'ib, o'ldiraman deya qo'rqitdi. Oshxonada turgan pichoq bilan tahdid qilayotganida janjalni eshitgan qizim kelib, otasini tinchlantirmoqchi bo'ldi. Unga qizim ham ta'sir qila olmadı. Oxiri qizim va meni o'ldirib qo'ymasin degan maqsadda o'zim bilmagan holda qanday qilib erimning qo'lidagi pichoqni tortib olib, unga sanchganimni bilmayman. Xushimga kelsam turmush o'rtog'im yerda xirillab yotardi. Qo'rqqanimdan xonadan yugurib chiqib, pichoqni qayergadir uloqtirdim. So'ng uydan ham qochib ketdim. Chegaradan Qozog'iston Respublikasiga o'tib, o'sha yerda yashab yurdim. Men 14 yoshman. Ertalab baqir-chaqir ovozidan uyg'onib ketdim. Ichkilikni talab qilayotganini, pul talab qilayotganini yana eshitdim. Uf dedim, yotvurdim. Keyin qarasam janjal kuchayib ketyapti. Oshxonaga chiqqanimda nima urvotdi, urishvotdi, orasiga tushdim. Meni urib itarvordi, urib uchib ketdim. Boshim qattiq urib olganman. Ular meni himoya qildilar. Agar meni himoya qilmaganda bizani ikkalamiz ham o'ldirish mumkin. U shunaqa darajaga yetib bo'lgan edi. Keltirilgan dalillar, guvohlarning ko'rsatmalari tinglanib, sud hukm qildi. Sudlanuvchiga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi 1-qismi bilan Jinoyat kodeksining 57-moddasi qo'llab 8 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilinish jazosi tayinlansin. Jazoni o'tash muddati 2022-yil 9-martdan boshlab hisoblansin. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2004-yil 1-dekabrdagi O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senatining 2006-yil 30-noyabrdagi, 2007-yil 30-noyabrdagi, 2012-yil 5-dekabrdagi, 2013-yil 12-dekabrdagi, 2014-yil 14-noyabrdagi amnistiya to'g'risidagi qarorlar tegishli bandi qo'llanib tayinlangan jazo muddati 3/1 qismga qisqartirilsin. Sudlanuvchiga nisbatan tayinlangan jazo to'liq o'tab bo'lingani sababli unga nisbatan qo'llanilgan qamoq qolish tarziga ehtiyoj chorasi munosib huquq-atvorda bo'lish to'g'risida tilxat ehtiyoj chorasiga o'zgartirilib, darhol sud zalida qamoqdan ozod qilinsin. Sudlanuvchi o'ziga nisbatan tayinlangan jazo muddatini unga qamoq bilan bog'liq bo'lmagan ehtiyot chorasi qo'llangan davrida o'tab bo'lganligi inobatga olinib, sud zalidan ozod qilindi. Gulijon Noraliyeva va Jahongir Yoqubov, poytaxt. Navbatdagi lavha ijarada turuvchi talabalarning e'tiborini tortishi aniq. 2022-2023 o'quv yilida istisno tariqasida 1-bosqich talabalarga 2 oylik ijara kompensatsiyasi hech qanday shartnomasiz to'lab beriladigan bo'ldi. Bugun mamlakatimizda yoshlarni oliy ta'limga qamrovini kengaytirish, ularga yanada keng imkoniyatlar yaratish borasida salmoqli ishlar qilinmoqda. Jumladan, Vazirlar Mahkamasining yig'ilishi bayoniga muvofiq, talabalar safiga qabul qilingan va talabalar turar joyi bilan qamrab olinmagan uzoq hududlardan kelgan 1-bosqich talabalarga oliy ta'lim muassasalariga ajratilgan mablag'lar doirasida shartnoma talab etmasdan ijara kompensatsiyasi to'lab beriladigan bo'ldi. Vazirlar Mahkamasining 605-sonli qaroriga asosan davlat oliy ta'lim muassasalarida kunduzgi ta'lim shaklida tahsil olayotgan talabalarga ijara to'lovlarining bir qismini kompensatsiya qilib berish tizimi joriy etilgan edi. 2022-2023 o'quv yilidan boshlab istisno tariqasida 1-bosqichda tahsil olayotgan va ijarada yashayotgan talabalar uchun sentyabr-oktyabr oylariga ijara to'lovlari ijara shartnomasi talab etmasdan to'lab beriladi. Bunda davlat oliy ta'lim muassasalari 1-bosqichda tahsil olayotgan talabalar ro'yxatini shakllantiradi va belgilangan to'lovlar to'lab beriladi. Shuningdek, 1-bosqich talabalari noyabr oyidan boshlab ijara shartnomasini taqdim etgan taqdirda ijara kompensatsiya to'lovlari noyabr oyidan boshlab davom ettiriladi. 2-chi va undan yuqori kurs talabalari amaldagi tartib bo'yicha ijara shartnomasini taqdim etgan holda ijara kompensatsiya to'lovlarini olishlari mumkin. Ijara kompensatsiya to'lovlari Toshkent shahrida 300 000 so'm,
viloyatlarda 150 ming so'm miqdorida belgilangan. Alohida aytib o'tish kerak, amaldagi nizomga muvofiq davlat oliy ta'lim muassasalarining faqat kunduzgi ta'lim shaklida tahsil olayotgan va ijara huquqi asosida yashaydigan talabalarga ijara to'lovining bir qismi qoplab berilishi nazarda tutilgan. Chilonzor tumani hokimi, sektorlar va yoshlar yetakchilari ishtirokida ochiq muloqot tashkil etildi. Tuman mahallalaridagi yoshlarning bandligini ta'minlash maqsadida o'tgan tadbirda yoshlarning muammolari ham o'rganildi. Uchrashuv davomida yoshlar mahalla yetakchisi bilan birgalikda tuman hokimi va mutasaddilarga o'zlarining muammolari bo'yicha murojaat qilishdi. Katta Do'mburobod mahallasida istiqomat qiluvchi 17 yoshli Abubakir Abdullayev ota-onasidan erta ayrilgan. IT sohasiga qiziqishi baland, ammo bunga moddiy tomondan imkoni yo'qligini aytib, mutasaddilardan yordam so'radi. Yaxshi javob oldim. Xalqqa beramiz deyishdi. 15 kundan 20 kungacha shu gaplashamiz deb yetishdi. Vpro degan kursmanga yetishdi. Qozirobod mahallasida ekan, shu borasan deyishdi. Men rozilik berdim. Xalq berishdi joyda. Rahmat qattiqon. Shuningdek, uchrashuvga kelgan yoshlarning ko'pchiligi ish bilan ta'minlanishlari hamda to'lov shartnomasini to'lashga ko'maklashish bo'yicha murojaat qilishdi. Men Toychev Ferzixon, Chilonzor tumani Fidokor mahallasida istiqomat qilaman. Aynan mana shu uchrashuvga qanday muammo bilan keldingiz? Bu yerga to'lov kontrakt masalasi bo'yicha moddiy yordam so'rab keldim. O'zim oilada 2 kishi istiqomat qilamiz, onam va men. Oilaga keladigan moddiy daromadni faqat o'zim topaman. Bu yerdagi javob qanday bo'ldi? Ular yordam beramiz deyishdimi? Bular bilan hozir gaplashdik, bu yerdagilar bilan. Bularni aytish bo'yicha mahallamiz tomonidan biz hech qaysi daftarga kiritilmagan ekanmiz, ya'ni ayollar daftari, temir daftari, ijtimoiy himoyaga muhtojlar ro'yxati bularni hech qaysida yo'q ekanmiz, mahalla tomonidan qo'yilmagan ekanmiz. Hozir bular birinchi navbatda bizni o'sha birorta daftarga qo'yishar ekan, keyingi yilga to'lov kontraktining 50% to'lab berishar ekan. Uchrashuvda 130 nafardan ortiq yoshlarimiz ishtirok etyapti. Yoshlarimiz o'zlarining muammolarini, dardlarini, fikrlarini, tashabbuslarini bildirib kelishmoqda. Har biri alohida-alohida kelib, yoshlar yetakchisi bilan birga kelib, muammosini aytib, muammolari joyida hal qilish choralari ko'rildi. Yoshlarimiz asosan ishga joylashtirish masalasida, kontrakt to'lovlarini to'lab berish masalasida, oliy ta'limdan keyin o'qishga kira olmagan yoshlarimizni ish bilan band qilish masalasida yoki tadbirkorlik faoliyatini amalga oshirish uchun kredit olish masalasida ko'proq murojaat qilib kelishmoqda. Ma'lumot uchun Chilonzor tumanining Qozirobod va Katta Qozirobod mahallalaridan 30 nafar yoshlar Bpro IT o'quv markazida bepul tahsil olishmoqda. Bundan tashqari kelgusida ushbu o'quv markazida 72 nafar IT sohasiga qiziquvchi yoshlar ham bepul ta'lim olishlari rejalashtirilgan. Shahnoza Samandar va Mursulton Oripov, poytaxt. Turin Politexnika universitetida Toshkent barqaror shahar mavzusida seminar o'tkazildi. Unda italiyalik arxitektor va qurilish sohasi bo'yicha mutaxassislar ishtirok etdi. Poytaxtimizda kun sayin yangi bino va inshootlar qad ko'tarib, shahrimiz ko'rkiga ko'r qo'shmoqda. O'tkazilgan seminarda xorijlik mutaxassislar shahar sozlikdagi dunyo tajribasi, tarmoqda erishilayotgan yutuqlar to'g'risida to'xtalib o'tishdi. Xususan qurilish jarayonida hududning qadriyatlari ham inobatga olinishi nihoyatda muhim ekani ta'kidlandi. Shuningdek, shahar infratuzilmasini shakllantirishda yuzaga keladigan murakkab muammolarning samarali yechimi uchun zarur bo'lgan arxitektura va muhandislik ishiga oid masalalar muhokama qilindi. Hozirgi taqdimotlar davomida Italiyani Turin shahrida joriy qilingan transport tizimi juda ham bizaga ma'qul keldi, juda ham yoqdi. Peak hourlarda, ya'ni juda ham tig'iz vaqtlarda transport sohasini qanday qilib intellektual tizimlardan foydalangan holda qanday qilib boshqarishni bizaga tajribasini o'rgatishdi. Ya'ni shaharda ichida o'sha ertalabki tig'iz vaqtda yoki kechki tig'iz vaqtlarda qanday qilib transportlarni intellektual tizimlardan foydalangan holda boshqarsa, shu tirbandliklar hosil bo'lmaydi. Shuni o'zlarining tajribasi yordamida o'rgatishdi. Bilasiz, O'zbekiston va Italiyada noyob inshoot va muqaddas joylar ko'p. Yig'ilishda tarixiy qadamjolarni qayta ta'mirlashda imkon qadar uning asl holatini saqlab qolishga ahamiyat berish zarurligi aytildi. Seminar yakunida kelgusida birgalikda amalga oshiriladigan loyihalar yuzasidan kelishib olindi. Rustam Rustamov, Ravshan Komilov, Abdulaziz G'ofurov, poytaxt. Ma'lumotlarga qaraganda so'nggi 30 yil ichida dunyodagi semiz odamlar soni 3 baravarga oshgan.
Albatta insonda ortiqcha vazn va semizlik turli kasalliklarni keltirib chiqaradi. Metabolik sindrom, profilaktika, davolash va rehabilitatsiya mavzusida tibbiyot xodimlarining kasbiy malakasini rivojlantirish markazida tashkil etilgan ilmiy anjumanda ham ortiqcha vazn keltirib chiqaradigan kasalliklar haqida so'z boradi. Anjumanda bugungi kunda eng dolzarb mavzulardan biri metabolik sindrom, semizlik bilan bog'liq bo'lgan kasallik, ya'ni ortiqcha vazn, bel va tana aylanasining kengayishi sabab yuzaga keladigan kasallikning jilovlanishi, uning kelib chiqish sabablari hamda davolash usullari haqida so'z yuritildi. Xo'sh, metabolik sindrom inson organizmida qanday kasalliklarni keltirib chiqaradi? Metabolik sindrom bormi? Demak, uglevod almashinishi buziladi, ya'ni qandli diabetni ikkinchi turi kelib chiqadi. Metabolik sindrom bormi? Demak, bo'g'inlarda tuz yig'iladi. Metabolik sindrom var mı? Demek jigarni yog' bosadi. Ve hokazo ve hokazo. Yani bu kasallıklar hammasi bir-birini chaqirib keladigan kasallıklar. Ve ular uyg'unlashib juda katta asoratla beradi. Mana shuning uchun bugungi shifokorlar bilishi kerak. Metabolik sindromni qanday oldini olish kerak? Bunga mana shu profilaktikasi deymiz. U degani mana shu mahallalarda, oilaviy poliklinikalarda oilaviy shifokorlarimizdan boshlanadi hamma narsa. Ana ular mana shu mahallasidagi insonlarni orasida targ'ibot ishlari olib borish kerak. Bundan tashqari anjumanda kasallikni rehabilitatsiya yo'li orqali davolash, ya'ni dorilarsiz xalq tabobatidan foydalanib davolash masalasi haqida ham so'z bordi. Xalq tabobati yoki bo'lmasa fizioterapiya yoki bo'lmasa o'sha qo'shimcha qanday muolajalar qilish kerakki, o'sha har dori-darmonda o'tirmasdan mana shu bemorni qanday qilib hayotda biz yo'l ko'rsatishimiz kerakki, o'sha dorilardan tashqari yana o'zini o'nglab olishi uchun kasallikni xuruj davridan chiqqandan keyin o'zini qanday tutish kerak, mana shu boralarda juda yaxshi maslahatlar berildi. Ma'lumot uchun semizlik oqibatida yuzaga keladigan metabolik sindrom aholining 50-60 yoshdan oshgan qismining deyarli yarmida uchraydi. Shahnoza Samandarova va Tohir Abdullayev, Abdulaziz G'ofurov, poytaxt. Anhor Lokomotiv bog'da Toshkent shahar madaniyat bosh boshqarmasi tomonidan tashkil etilgan Bir safta nomli festivalning yakuniy bosqichi o'tkazildi. Festivalda asosan imkoniyati cheklangan yoshlar o'z iste'dod va mahoratlarini namoyish etishdi. Saodat Sultonova poytaxtimizning yangi hayot tumanida istiqomat qiladi. Bolaligidan san'atga oshno bo'lgan Saodat festival bo'yis ilk marta katta sahnada rol ijro etdi. Bugungi kun uning qalbida bir umr yodida qolishini aytib o'tdi. Bilasizmi, mana shu festival yana ham shijoat berdi bizga. Inklyuziv san'at studiyasi tashkil etilganda mana shu nogironlar uchun aktyorlik mahoratlarini o'rgatib borishadi. O'sha yerda mana tahsil olaman. O'sha yerda mana aktyorlikka o'zi qiziqishim bor edi. Yana ham bilimlarim oshib, mana o'rganib bormoqdaman. Rayonlar bo'yicha bo'ldi. Endi xudo xohlasa mana bu nima deydi, qo'shniman viloyatlarimiz, o'shalar bilan ham o'zimizga o'xshagan imkoniyati cheklangan iqtidorli yoshlar bilan birlashib, o'rtoqlashishni juda xohlar edik. Shu qatorda hammaga omad tilayman. Festival ishtirokchilari poytaxtimiz tumanlaridan tanlab olindi. 2 oy davomida imkoniyati cheklangan yoshlar qo'shiq, musiqa cholg'usida ijro etish, tasviriy va amaliy san'at, raqs, aktyorlik mahorati kabi turli yo'nalishlarda mahoratini oshirishdi. Bugun esa ular katta sahnada yaqinlari, tomoshabinlar oldida o'rganganlarini namoyish etishdi. Mana shunday bolalarimizni, shu imkoniyati cheklangan yoshlarimizni katta auditoriyada, katta sahnalarda chiqishi bular uchun motivatsiya bo'ladi. Avvalambor ular ko'zlarida yosh, katta sahnalarda haligacha chiqmagan. Imkoniyati cheklangan bo'lsa ham, o'zlari cholg'ular chalib, o'zlari qo'shiq aytib, sog'lom yoshlarga, sog'lom yoshlardan ham yaxshi ijro etgan asarlarni gumoni bo'ldik. Endilikda bir safta festivali an'anaviy tarzda o'tkazilishi rejalashtirildi. Dilafruz Qoraboyeva, Aziz Rayimboyev, poytaxt. Qadrli teletomoshabinlar, siz poytaxt informatsion dasturini tomosha qildingiz. Bizni ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham kuzatib boring. Xayr, salomat bo'ling.